bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida maktab ta'limini rivojlantirish masalalari yuzasidan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi mamlakat kelajagi barcha sohalar va loyihalar muvaffaqiyatli bilimli insonlarga bog'liq shu bois oxirgi to'rt yilda ta'lim sifatini yaxshilash o'qituvchilar mavqeini yuksaltirish bo'yicha ko'p ishlar qilindi endi mamlakatimiz yangi davrga qadam qo'ymoqda o'zbekistonning ikki ming yigirma ikkinchi ikki ming yigirma oltinchi yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasida to'rtinchi ustuvor yo'nalish aynan ta'lim sohasini inson kapitalini rivojlantirishga qaratilgan ko'p yillar davomida maktab ta'limi e'tibordan chetda qolib kelgani ta'lim sifati malakali kadrlar yetishtirishga o'z ta'sirini ko'rsatgani hech kimga sir emas taraqqiyot strategiyasida ushbu yo'nalishda belgilangan vazifalar esa shu boradagi muammolarni to'la bartaraf etishni nazarda tutadi davlatimiz rahbari yig'ilishda farzandlarimiz kamoli kelajagi mamlakatimiz taraqqiyotida hal qiluvchi maktab ta'limini rivojlantirish bilan bog'liq hayotiy muhim masalalar mohiyatiga alohida to'xtalib o'tdi maktab ta'limini rivojlantirish masalasi eng mani qiynayotgan masala agar shunga siyosatimizni butun imkoniyatimizni resurslarimizni safarbar qilib jalb etmasak ko'p masalalarda biz ancha orqada qolamiz va qabul qilgan qarorlarimizni mana shu besh yillik strategiyamizni natijasi katta marralarga yetisha olmaymiz ta'lim tarbiya bu bizning kelajagimiz hayot mamot masalasiligini man bir necha marta buni qaytarganman birinchi marta katta komissiya tuzdik komissiyani rahbari o'zim bo'laman hech kim bu masalaga befarq bo'lishi kerak emas bu taqdirimiz najot ta'limda najot tarbiyada najot bilimda agar maktab ta'limini rivojlantirsak oliy ta'lim ham ilmimiz ham kelajakda rivojlanadi qanchalik murakkab bo'lmasin maktab ta'limi poydevorini bugundan mustahkam qo'yishimiz kerak chunki biz ko'p vaqt yo'qotdik desak to'g'ri bo'ladi e'tibor bermadik agar <laughs> kimda kim maktab bu faqat xalq ta'limi vazirligi ishi deb o'ylasa bu xato yondashuv bilasizlarmi bir soat ham kechiksak bu juda katta iqtisodiyotimizga <laughs> ertangi kunimizga yoshlarimizga <laughs> ziyon <laughs> bo'ladi maktab ta'limi sohasidagi islohotlar vazirlik va və idoralar tarmoq rahbarlari barcha darajadagi hokimlar ilmiy tashkilotlar ziyolilar keng jamoatchilik vazifasi bo'lishi shart va zarur shundagina kutilgan natijaga erishamiz butun elimiz bilan shunga kirishsak biz besh yillik yangi taraqqiyot strategiyasini e'lon qildik oldimizga yalpi ichki mahsulot va eksportni karra karra oshirish sanoatni va axborot texnologiyalarini keskin rivojlantirish kambag'allikni qisqartirish bo'yicha ulkan marralar oldik bu aytgan masallarda kim eplaydi kim bu vazifalarni uddalaydi degan savol hammamizni qiynashi kerak albatta albatta va faqat va faqat maktabda zamonaviy bilimlarni egalagan raqobatbardosh yoshlar kadrlar taqdirimiz muallimlarimizni qo'lida agar ochiqchasi aytsa respublika bo'yicha 10130 ta maktabni isloq qilish 6 milliondan ziyod o'quvchilar 500 mingdan ortiq muallimlar umuman jamiyatimizning barcha barcha qatlamlari har bir oila kelajagi bilan albatta chambarchas bog'liq har bir oilani kelajagi bilan bog'liq shu bois bizga sifatli ta'lim tizimi zamon talablariga javob beradigan barcha shart sharoitlarga ega maktablar ularda malakali pedagog kadrlar boshqaruvchilik va liderlik qobiliyatiga ega maktab direktorlari yana bir marta aytaman boshqaruvchilik va liderlik vatanparvarlik ruhi baland taraqqiyot strategiyamizni bajarishga maktab direktori maktab muallimi birinchi o'ringa chiqadi mana shuni butun elimizga butun xalqimizga ommaviy axborot vositalaridan iltimos qilaman shuni yetkazish kerak har bir mahalla raisi mahalla vaziri bor bizda yetkazish kerak inontirish kerak ishontirish kerak taraqqiyot strategiyasida to'rtinchi ustuvor yo'nalish ham inson qadri uchun yuzta maqsadning beshta maqsadi hamda undagi o'n sakkizta vazifalar ham bevosita maktab ta'limi bilan bog'liq lekin hozirgi ahvol qanday bugungi kunda respublika bo'yicha bir ming olti yuz to'qson beshta maktab mukammal ta'mirga muhtoj qashqadaryoda bir yuz yetmish sakkizta farg'onada ikki yuz o'ttiz to'rtta qoraqalpog'istonda 255 ta, samarqandda 153 ta, surxondaryoda 135 ta, toshkent viloyatida 120 ta, andijonda 86 ta, xorazmda 106 ta, jizzaxda 102 ta, sirdaryoda 96 ta, namanganda 65 ta, toshkent shahrida 65 ta, buxoroda 56 ta, navoiyda 44 ta. eng yomoni honuzgacha 179 ta paxsadan qurilgan maktab mavjud surxondaryoda 53 ta, jizzax viloyatida 37 ta, qoraqalpog'istonda 31 ta, toshkent viloyatida 23 ta, farg'onada 15 ta. uch mingdan ziyod maktab uchun qo'shimcha o'quv binolari zarur shuningdek hozirda yangi massivlar barpo etilishi qishloq infratuzilmasi kengayishi va aholi o'sishi hisobiga yana 270 ta maktab qurishga ehtiyoj bor hozirda 2300 ta maktabning sport zali mavjud emas bundan tashqari ta'lim sifati past bo'lgan 84 ta maktabning bironta o'quvchisi o'tgan yili oliygohga kirmagan qashqadaryoda 51 ta, surxondaryo va toshkent viloyatlarida tadan, qoraqalpog'istonda 7 ta, samarqandda 3 ta, andijon farg'ona xorazmda 1 tadan. qani kengashlar qani maktab kollektivini mas'uliyati qani maktab kutubxonalaridagi kitob fondi yillar davomida yangilanmagan o'quvchilarni madaniyat va san'atga jalb etish muhimligiga qaramay atigi 615 ta maktabda milliy musiqa anjomlari mavjud qoraqalpog'iston andijon jizzax sirdaryo va toshkent viloyatlarida bu ko'rsatkich 2% dan ham kam mana bizni ma'naviyatimiz ma'rifatimiz rayonni hokimlari nima uchun mana man qiynalib sizlarni uch to'rt yildan berin paxtadan qishloq xo'jaligidan ozod qilib mana nima bilan shug'ullanishimiz kerak agar biz haqiqiy ertangi taraqqiyot strategiyamizni amalga oshirishni to'g'ri deb bajaramiz desak muallim najot ma'lim ilm ta'lim shu davrgacha foydalanib kelayotgan ta'lim standartlari o'quv dasturlari faqatgina o'quvchilarga nazariy bilim berishga yo'naltirilgan bo'lib ularning mantiqiy fikrlashga amaliy ko'nikmalarini shakllantirish bir so'z bilan aytganda ularni hayotga tayyorlashga o'rgatmayapmiz o'rgatmayapmiz mana shuni hammamiz bilishimiz kerak agar mantiqiy fikrlashga dunyoda bo'layotgan vaziyatlarga befarq bo'lmasdan vatanparvarlik ruhini tarbiyalab bilim bermasak natija bo'lmaydi hurmatli muallimlar hurmatli maktab direktorlari hurmatli rayona mudirlari hurmatli hokimlarimiz endigina mana bir yilni ichida birinchi va ikkinchi sinf uchun yangi o'quv dasturlari va darsliklari zamonaviy metodika asosida yangilandi shu bilan birga bugungi kunda besh yuz to'rt ming pedagogdan oltmish ming nafari o'rta maxsus ma'lumotli bir yuz to'qson ming nafarida esa umuman malaka toifasi yo'q uchinchi renessans poydevor deb gapiryapmiz lekin bir yuz to'qson ming nafar umuman malaka toifasiga ega emasligi kim dars beryapti farzandlarimizni da kimga ishonyapmiz bu pedagoglarning dars o'tish mahorati yetarli emas ular o'quvchilarga faqatgina o'zi chala bilgan narsalarni o'rgatadi xolos boshqa narsa o'rgata olmaydi bu ham haqiqat o'zbekiston sharoitida bu narsani o'ttiz yil mustaqillikda birinchi marta gapiryapman bir paytlari bizda kambag'allik yo'q deb ham balandparvoz gap gapiruvdik buni ham man birinchi marta ochiq agar shuni gapirib shuni uddasidan chiqmasak bizni haqqimiz yo'q hamma rahbarlarni o'tirishga hech kimni sababi o'qituvchilarning o'zini ustida mustaqil ishlash va rag'batlantirishning samarali tizimi yaratilmagan o'qituvchi sifatli dars o'tishga emas ko'proq soat olishga intiladi oliyjanob vatanparvar direktorlarimiz bor muallimlarimiz bor ular o'zlarini majlislarida buni to'xtatishimiz kerak degan vaqt keldiku maktablarda hanuzgacha ikki yuzdan ortiq hisobotlar mavjud o'qitish tadbirlar o'tkazish kabi barcha jarayonlar haddan tashqari qolipga solingan maktablarni baholash ularni attestatsiya va akkreditatsiyadan o'tkazish formal nomiga bo'lib ya'ni maktablardagi ta'lim tarbiya muhitini yaxshilashga mutlaqo xizmat qilmaydi xiyonat qilyapmiz o'zimizga yana ochiqcha aytsam yerda ham korrupsiya bor ming afsus bu kamchiliklar xalq ta'limi tizimida barcha yondashuvlarimizni tubdan qayta ko'rib chiqish ularni mutlaqo takomillashtirishni talab etadi bor yaxshi natijalarni davom ettirib eskidan qolganlarni biz takomillashtirmasak hurmatli muallimlar hurmatli aziz o'qituvchilar maktab direktorlari sizlarni qo'llaringda ertangi kunimiz shu bois maktablarni ham ichki ham tashqi qiyofasini tubdan yangilash ta'lim sifatini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha katta islohotlarni boshlaymiz boshqa yo'limiz yo'q prezidentimiz qayd etgan ushbu muammolar albatta sohada amalga oshirish zarur bo'lgan vazifalarning dolzarbligini ayni choq'da jiddiy mas'uliyat talab etishini ko'rsatadi umuman o'qitish metodikasi darsliklari partadan tortib binosigacha to'liq qayta ko'rib chiqamiz muallimlarga munosib sharoitlar yaratiladi ularning bilim va malakasi dars o'tishiga talab ham tubdan kuchaytiriladi tuman viloyat va respublika darajasida maktab ta'limini isloh qilish kengashlari tuziladi respublika kengashiga shaxsan o'zim rahmatlik qilaman tuman va viloyat kengashlariga esa hokimlar bosh bo'ladi dedi davlatimiz rahbari bu kengashlar sohaga oid ishlarni xalq bilan maslahatlashib o'qituvchilar ota onalar va mutaxassislarning fikrlari asosida tashkil qiladi yig'ilishda maktab ta'limini rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilandi kelgusi 5 yilda 1 million 200 ming o'quvchi o'rni tashkil etish zarur davlatimiz rahbari yangi maktablar va mavjudlarda qo'shimcha binolar qurish orqali quvvatlarni oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi endi bu ishlar bilan viloyat shahar va tuman hokimlari shug'ullanishi ta'kidlandi davlat tomonidan ajratiladigan mablag'dan tashqari mahalliy byudjet tushumlarining ham bir qismi maktablarga yo'naltiriladi eng muhimi yangi maktablar mahalla faollari ota onalar va jamoatchilik nazorati ostida quriladi va foydalanishga qabul qə qilinadi qurilish vazirligiga yangi talablardan kelib chiqib namunaviy maktab loyihalarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi sharoitdan keyingi ikkinchi muhim masala bu maktablardagi muhit davlatimiz rahbari buning uchun boshqaruvni isloq qilish zarurligini ta'kidlab xalq ta'limi bo'limi mudirligi va maktab direktorligiga malakali menejerlarni tayinlash xorijdan mutaxassislar jalb qilish bo'yicha tavsiyalar berdi xalq ta'limi vazirligiga ushbu mutaxassislarga aniq natijaga asoslangan talab va mezonlarni ishlab chiqish vazifasi qo'yildi yuqori malakali izlanuvchan o'zining mahorat maktabiga ega muallimlarni rag'batlantirish bo'yicha qo'shimcha choralar belgilandi unga ko'ra xalq ta'limi vazirining jamg'armasi tashkil etiladi va unga dastlab byudjetdan uch yuz milliard so'm ajratiladi jamg'arma mablag'lari ilg'or pedagogik texnologiyalarni joriy etayotgan o'quvchilari yuqori natijalarga erishgan muallimlarga ham beriladi yana bir tashabbusga ko'ra har bir viloyatda pedagogika institutlari universitetlar akademik litsey va ixtisoslashgan maktablar o'quvchilaridan iborat mobil metodik guruhlar tashkil qilinadi ular ta'lim sifati past bo'lgan maktablarga borib pedagoglarga yangicha o'qitish uslublarini tushuntiradi va ko'maklashadi buning uchun ularga alohida oylik ustamalari beriladi pedagog kadrlarni tayyorlash tizimi ham tubdan takomillashtiriladi buning uchun toshkent shahridagi beshta hamda hududlardagi -tə o'n yettita oliy ta'lim muassasalari doimiy tarzda maktablarga biriktiriladi talabalar birinchi kursdanoq maktablar bilan bog'liq tarzda o'qiydi bu orqali ham talabaning ham maktab o'qituvchisining ham oliygoh muallimining kasbiy mahorati oshadi maktablarda o'quv yuklamasi va darslar sonini qayta ko'rib chiqish bolalarni fikrlashga chorlaydigan metodikalarni joriy qilish darsliklarni ilg'or tajribalar asosida to'liq yangilash bo'yicha topshiriqlar berildi o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish sport va san'at to'garaklarini faollashtirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi davlatimiz rahbari maktab ta'limi sohasidagi islohotlar juda muhim ekanini ta'kidlab mutasaddilarga xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda strategiya ishlab chiqish vazifasini qo'ydi shu asosda maktab ta'limini rivojlantirish dasturi qabul qilinishi belgilandi yig'ilishda vazirlar va hokimlar yurtimizning barcha hududlaridan muallimlar va maktab direktorlari o'z takliflarini bildirdilar